Toshkent viloyati Qibray tumani Qipchoq mahallasiga yetmasdan Bunyodkor ko'chada yo'l yuzidan taxminan 150 metr ichkarida joylashgan 7 sotixli 8 ta xonali zo'r uchastkani bugun sizlar bilan hovliga kiraverish qismi shunaqangi ko'rinishda. Огородlarni ham ko'rishingiz mumkin. Kiraverish chap tarafdan boshlaymiz. Bizda shunaqangi keng zal, remontlari tayyor. Ikkinchi eshikdan kirganimizda bizda bitmagan korobka holatidagi 3 ta xonamiz. Patoloklarni balandligiga alohida e'tibor bering. Xonalari rosa ham keng, quyosh nuri to'g'ridan to'g'ri tushar ekan. Uyimizning kiraverish to'g'ri qismidan kirganimizda shunaqangi uzun koridor. Birinchi xonamiz zal, ikkinchi xonamiz oshxona, uchinchi xonamiz детская komnata, to'rtinchi xonamiz родительский spalni, undan keyin alohida sanuzellarimiz joylashadi. Koridorimizni tashqaridan ko'rinishi, koridor oxirida chiqarish eshigi ham bor. Bu yerda bizda kladovka, molxona, sanuzel va chiqarish ikkinchi proxodimiz. Kladovkani ichkaridan ko'rinishi, molxonani ichkaridan ko'rinishi va hovlidagi sanuzel. Uyimiz uglovoyda joylashgan bo'lib, fasad qismini balandligi esa boshqa uylardan ajralib turibdi. Like va podpiska tashlashni esdan chiqarmang.